Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz. Navbatdagi adresga olib kelgan mebellarimizni ham tamomlab, egalariga topshirib ham oldik. Shkaf olib kelganmiz, salkam razmeriga desak ham bo'ladi. 3 ga 220 balandligida yonbosh qism 55 sm qilib yasab berdik. Endi mebel haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, mebelimiz fasad qismi MDFdan, korpus qismi laminatdan yasalgan. Rangi qora emas, мокрый rang. Xo'sh, ichki holatiga o'tadigan bo'lsak, ichki holati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar klient xohishi. Ichki holatini klient tanlaydi. Menga ikki chetki qismi polka, o'rta qism вешалка bo'lsin desa ham qilib bera olamiz bemalol. Hozirgi holat ham klient xohishiga qarab yasalgan. O'rta qismlarida ikkita polka, ikki chetki qismida mana bunday holatda. Razmeri kaltaroq bo'lgan, ya'ni custom razmerdagi kiyimlar uchun mo'ljallangan. Mana bu qismi nisbatan uzunroq bo'lgan. O'rta qismlarida polkalar, eshiklari 100% vakuumda. Oynalariga e'tibor beradigan bo'lsak, oynani chetki qismi farsit, ya'ni charxlangan. Nima deydi? Bu ham sifatiga, puliga ancha qo'shiladi. Mana bu chetki qismi qo'lda kesib ketmaydigan. Ruchkalarga e'tibor beradigan bo'lsak, ruchkalari temirli qilib ishlangan. Xo'sh, razmer cheklanmagan. Balandlik, yonbosh xohlovchilar uchun uyni to'liq razmeriga 0 qilib ham yasab bera olamiz. Mana tepa qismiga o'zini materialidan ikkinchi qavatni ham yasab bera olamiz bemalol. Xo'sh, aytib o'tganimizdek, mebel rangida 20-30 xildan ziyod tanlov, razmer, ichki xohish, ichki ko'rinish klient xohishiga qarab yasab bera olamiz. Xo'sh, bizning adres Jizzax shahrining o'zida. Biz bilan bog'lanish uchun pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.